To'xtab qolgan remontimiz davom etadi. Bugun devorlarni shpakilovka qilamiz. Eng ko'p qolishadigan joyi ham shu o'zi. Undan keyin remontimiz bitishi ham ancha tezlashib qoladi. Birinchi bo'lib derazani ochib qo'ydim. Shpakilovka qilsam havo kirib, devorlar tezroq qurishi uchun patolok va devor o'rtasiga yopishtiraman deb po'kak olgan edim. Shunga eski rekalarni chiqarib tashladim. Devorga yopishtirilgan mixlarni va ko'chib ketish ehtimoli bo'lgan devorlarni ham ko'chirib tushirib yubordim va shpakilovka tortishni boshladim. Agar ertaga ham ob-havo bugungidek iliq bo'lib tursa, ertaga qurib qolsa devor indinga rang berishni boshlayman. Ko'p obunachilarim devor rangini seriy, ya'ni kulrang qiling deyishganida va men shu rangni tanladim. O'zi aslida o'zim havorang qilmoqchi edim. Uyimiz eski bo'lsa ham, tashqari tarafdan juda ham xunuk ko'rinsa ham, lekin men qilayotgan remontdan keyin ancha o'zgarishiga ishonaman. Ba'zi joylarida sizlarning fikringizni bilmoqchiman. Birinchi masala patolok va yer oraligi o'zi kichkina. Yerini stayashga qilsam yana ham kichayib ketadi. Shunga nima qilsam ekan? Yana bitta masala, derazani ichki tarafi oq kraska, tashqarisi ko'k ekan. Bir xil qilib qo'ysammikan, fikringizni kommentariyaga yozib ketinglar. Shpakilovkani shomgacha qilibman. Bu ishimning natijasini keyingi videoda ko'rsanglar bo'ladi.